Gaymar aytdi: "Man 6 oy, 7 oydan shaxsiga yaxshi bo'lmayapman. Sizni mahsulotingiz bilan yaxshi bo'lganim uchun juda yam ixlos qilyapman. Ilohim, ba'zi kasallarim ham yaxshi bo'lib qolsin. Ilohim, ko'pni qator ko'pga bersin, ko'pni qator bersin, ilohim. Mazza qilyapman siz bilan gaplashib. Intizorlik bilan javoblaringizni kutyapman, singlim, sog' bo'ling." Gaymaritga qancha qancha pullar ketdiyu, mayli, pullar ketsa ham yaxshi bo'lib qolganimda alam qilmasdi, azizxon. Qancha badanlarim teshilib, dorilar bilan oshqozonlarimgacha og'rib ketdi. Ichmagan dorim, qilmagan ukolim qolmadi. Mana hozir mazza qilib bergan mana mahsulotingizni hidlab o'tiribman. Boshlarim og'rigani to'xtaganiga shukur deb Allohdan so'rab bergan. Joningiz sog' bo'lsin, Azizaxon, rahmat, boringizga shukur. O'g'il qizlaringiz bo'lsa, rohatini rohatlanib ko'ring, ilohim, uzoq yillarga. Alloh unini to'ldirsin, ilohim, shifo bersa bo'ldi. Hammamizga ko'p qatori komil shifo bersin, ilohim. Siz bilan gaplashsam, xuddi hamma dardlarim chiqib ketyapti, Azizaxon. Alloh sizni menga uchratdi. O'zi mehribonda. Gayma.